o'yin kulgisiz zolimlik va qullik ichida kechgan 5 yil. 11 yashar Nashod endi islomiy davlat solgan azoblardan xalos bo'lgan. Ular biz bolalarni sotib olar va yoshimizga qaramay qulga aylantirar edi. Ular o'z farzandlarini tilladek ko'rar, boshida ko'tarardi. Biroq bizni yarim kechasi haydab chiqarib, bog' yoki molxonada yotishga majburlardi. Bizga g'amxo'rlik qilishni istamagan ekan, unda bizni nega sotib olganini haliyam tushunmayman. IShID Nashodning Iroqdagi Sinjor shahrini vayron etgan. U yerda uzoq bo'lmagan hududda jangarilar erkaklarni o'ldirganlar, ayollar va bolalarni asir olib, ularni qul sifatida sotgan. Asirlarning aksariyati Sinjorni boshqa ko'rmasak kerak deb o'ylashgan. Haqiqatan ham ularning ko'pchiligi ozodlikni ko'rmay halok bo'lishdi. IShID Yazidi odamlariga ko'rsatgan vahshiylik genotsiddir deydi BMT. Nashodning otasi qochib ketgan, lekin onasi, singlisi islomiy davlat jangarilariga sotib yuborilgan. Nashodning oilasi 6 marta qul o'laroq qo'ldan qo'lga o'tgan. 4 yil avval Nashodning onasining ozodligi sotib olingan. Biroq onaizor Fuziyaga bunday xursandchilik tatimagan. Uning ikki jigarbandi, Nashod va Jo'lan, hanuz Suriyada, IShIDning qo'lida edi. Germaniya unga siyosiy boshpana bersa ham, Fuziya farzandlarisiz o'zini ozod his etmagan. Bolalarimiz dod solib yig'lar edi. Har soatda jangarilar kelib, yosh qizlar va bolalarni onasining qo'lidan yulib olib ketar edi. Ular zulm va tahqir ostida yashashga majburlangan edilar. Ular bizga hayvondek munosabatda bo'lardi. Ular seni bir erkak sotib oldi deyishdi menga. Men begona erkak qo'lga tushgandan ko'ra o'lishni afzal ko'rishimni aytdim. Nihoyat, shu yilning mart oyida Nashodning 9 yashar singlisi Jo'lan ham sog' omon topiladi. Hozir Iroqda xavfsiz umr kechirayotgan Jo'lan ortda qolgan 5 yillik zo'ravonlik, zulm va majburiy ibodatni unutishga harakat qilmoqda. U ko'p gapirmaydigan bo'lib qolgan. Endi bularning bari o'tmishda qoldi. Nashod va Jo'lan Iroq aeroportida onasini kutishmoqda. Fuziya farzandlarining oldiga Germaniyadan uchib keldi. Ular bu uchrashuvga qadar og'ir hijron yo'llarini bosib o'tishga majbur bo'ldilar. O'tgan yillar davomida ilk bor oila yana bir tom ostida nihoyat tinch orom olishi mumkin. Ammo sanoqsiz Yazidi oilalari qayta birlasha olmaydilar. G'arb Yazidilar va ularning vatanini himoya qila olmadi. Shunga qaramasdan, Nashodning oilasi bariga bardosh berdi va shuning o'zi islomiy davlat ustidan yana bir g'alabadir.